Nexia 2, yili 2015, a? Ha. Краска lari toza. Toza. Motorlari qilingan. To'rtinchi поколение, propan gaz, konditsionerlar ishlaydi, a? Ishlaydi hamma narsasi. Qanaqa diska bu? Спортивный da. Tormozlari qanaqa? Lacetti'nikimi? Ha. Gerbli лобовой qo'ydirilgan. Тонировка ruxsat nomasi qancha bor? 5 oy bor. Salon holatlari, bo'liklar bor. Apparaturalar yig'ilgan. Lacetti rul. Pionermi? Delfin. Karoseriyalar. Sanxila qo'yilgan. Trassa yig'ilgan, a? Ha. Nima qilingan? Uni power, popcorn, mokornlar yozilgan aka. Slutillari ham bor. Qancha deyapsiz buni bo'lishini? 7800 deyapmiz aka. Bizni kanaldan kelsa o'tib berasiz. Ha.